Laron? Qayerdan kelyapsan? Dugonamni uyidan. Yayova? Yo, puling yo'qmi? Bor. Nimaga bo'lmasa piyoda kelyapsan? Piyoda yurish yaxshi. Yolg'onni ham yeb olmaysan. Qoyna-qoy qorning ham och bo'lsa kerak-a. Ketik yurma. Mamnun qo'y. Kerak emas. Ol dedim. Dilorom. Xafa bo'laman. Akang bo'lib turib, bunaqa och yursang, pulsiz yursang yaxshi emas. Xafa bo'laman, tushundingmi? Axir men borman-ku. Rahmat. Tortinma, uyalma. Axir o'zimni sendim bo'lsang. Bularni bir balosi bor, aniq. O'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p, ketdingmi? Kerak qol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nayla opajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimisiz? Sizimiz eson-omonmisiz? Yaxshi yuribsiz. Rahmat, Xudoga shukr. Ha. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. To'y harakatlari bilan charchamayapsizmi? To'y qachon endi? Qanaqa to'y, Muyassarxon? Voy. Bilmaganlikka olmay. Ha, uyingizdagi haligi duduq qiz bilan o'g'lingizni to'yida? Tushunmadim. Voy, opajon. Nimasini tushunmaysiz? Ana hamma qo'shnilarim gapirishyapti-ku. Nima deyshyapti? Haligi har holda o'g'lingiz bilan shu qizni to'yini qo'ysangiz-chi. Qo'shni bo'lib turib gapirayotgan gapingizni qarang. Ular bolaligidan birga o'sgan aka singil bo'lsa, tavba qildim. Qo'shnijon, axir qo'shnilarim ko'rishibdi. Ha, o'zim ham kecha ko'rdim. Bir-birlariga biram shunaqangi mehr berib kelishyaptiki. Aka singil bo'lgandan keyin bir-biriga mehr ko'rsatadi-da, Muyassarxon. To'g'ri. Opajon, buni men to'g'ri tushunishim mumkin. Ha, lekin shu qo'shnilaringiz buni to'g'ri tushunadimi? A? Ey, malomatga qolib ketasiz. Ha, xo'p, nima qildingiz? Menga qarang. Siz shu qizni shuncha oq yuvib, oq tarab, yedirdingiz, ichirdingiz, boqdingiz. A, yetar endi. Nima? Endi kelib-kelib shu o'g'lingizga shu qizni kelin qilmoqchimisiz? Voy, Muyassar, kim aytdi sizga? Uni kelin qilaman deb. A, u ovsi nima qizi bo'lsa, uni hamma biladi-ku, aka singil qilib o'stirayotganimni. Qo'ysangiz, qayerdan oldingiz shu gapni? Voy, Noylapajon, buncha ham soddasiz. Axir o'g'li bo'y yetgan o'g'li bor uyda, bo'y yetgan qizni turishini kim to'g'ri tushunadi? Ertaga birovni eshigini bo'lmasam taqqillatib sovchi bo'lib borsangiz, ularga nima deb tushuntirasiz, a? Uyingizda bo'y yetgan o'g'lingiz bo'lsa, bo'y yetgan qiz bo'lsa, buni qandoq tushuntirasiz? Malomatlarga qolib ketasiz. Bir umr bu malomatdan chiqa olmaysiz keyin. Uyingizni tinchini o'ylasangizchi, o'zingizni o'ylasangizchi? Nima qildingiz? Opajon, hozir qudachilik qildan ham nozik masala. To'xtang. Voy, hali gapim tugagani yo'q. Opajon, men
sizni o'ylayapman. Bir singil sifatida. Qo'ni-qo'shnilarning ichida obro'yingiz bor. Gapdoshlaringizning ichida Noilaxon degan otingiz bor. Nima qildingiz? Nima qildingiz? Bu qizni uyingizdan haydang. Bo'ldi. Yetar endi. Eringiz allaqachon o'lib ketgan bo'lsa, nima siz uni jiyanini o'la ulguncha kafilligini bo'yningizga olganmisiz? A bo'ldi endi. Kunini o'zi ko'rsin. Meni jiyanimi sizga nima og'irligi tushdi? Nega bunaqa yomonlayapsiz? Voy, bajon. Nega menga og'irligi tushadi? A men sizni o'ylaganimdan, jon kuydirib achinganimdan gapiryapman. Tavba. Dilorom, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'llarni hali ham artmadingmi? Ulgurmadim. Hozir artaman. Oxirgi paytda juda ham imillab ishlayapsan. Shuni bilyapsanmi? Kecha qayerda eding? Kecha do'konamnikida edim. Nima qilding? Kun bo'yi u yerda, do'koningnikida. Oysini mazasi yo'q ekan. Shunga osma kol qildik. Shunga kun bo'yi qolib ketish kerakmidi? Onasini tobi yo'q edi-da, shunga yordam berdim. Sen ko'chadagi ishlarga qarashib, uydagi ishlar qolib ketganini sezyapsanmi o'zi? Uyda shuncha ishlaring yotibdi. Kim qaraydi buni? Kim qiladi buni? O'zim qilaman. Hech narsa kerak bo'lmayaptimi? Rahmat. Yaxshi ham siz borsiz. Bu narsa kerak bo'lsa tortmasdan aytgan xo'p. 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 O'zing ham, yo. Nima qilsam ekan? Muyassar to'g'ri gapirdi. Bu qiz bizga faqat sharmandalik olib kelishi mumkin. Bolam uylantirishim kerak. Unga obro'li xonadondan kelin olib beraman. Ha, shunday qilaman. Bismillah. O'zimizni Dilshod bo'lmi? Kamron. Qalaysizlar? Ishlaring yaxshimi? Sog'lig'ing yaxshimi? Rahmat. Salomatliging yaxshimi? Bo'ladi, zo'r. Kutib qo'ymadimmi? Kutsam, sandek qonun himoyachisini kutibman-da, o'rta. Charchayapsan ishlar bilan? Rahmat. O'zing qanaqasan? Nima aytgancha, bo'ladi. Qara. Baliq qovuradigan zo'r joy topganman. Ketdingmi? Ha? Yo'q, yo'q. Shoshmay tur, Kamron. Sani ovqatlanishga emas. Xo'p. Sen bilan bir yaxshilab jiddiyroq maslahat qilib olishga chaqirgandim. Jiddiy? Ha. Tinchlik o'rta. Tinchlik, tinchlik. Bilasanmi? Xo'p. Gapir. Voy. Ikkita qizni ko'rsatdim. Tavba, qizlar yoqmayapti unga, yoqmaganmish. Voy, keyin gaplashamiz. Noilapajon. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qayerdan kelyapsiz? Voy, voy, namuncha bu og'ir setkalarni ko'tarib qayerdan kelyapsiz? Do'konga chiqdim. Bu narsa kerak edi ro'zg'orga. Shularni olib kelyapman. Voy, bechora opajonim, sizga zarilmidi ya shunaqa og'ir sumkalarni ko'tarib? Ha, uyingizdagi anu tekin xo'ri chaqirsangiz, ha, ko'tarishib kelardi-yu. Yo, menga og'ir emas. Endi har holda yoshlar uyda yolg'iz, siz bu yoqda sumka ko'tarib yurmang deyman-da. Nega? O'g'lim ishga ketgan.
Yaxşıyam işga ketibdilar. Yaxşıyam işi bor o'g'lingizni. Haligi yana qo'ni qo'shnilarning ichida ozgina visir-visir gap bo'lib qoldi. Yo'q. Shunga aytayapman. Haligi haliyam ket qizmadingizmi u duduqni? Qaqa ket qizaman? Axir ovsinimmi, bolasi bo'lsa, unga qarayman deb va'da bergan bo'lsam, qaqa ket qizaman uni. Oy, opa jonim. Biram soddasizki, haliki eski odamlarga o'xshaysiz. Endi axir sizni jigarimda yaxshi ko'raman. Shu oilangizni boshi malomatdan chiqmay qolmasin deyman-da. Opajon, keyin bu gap so'zlardan qutulish qiyin. Bilasiz-ku, o'zbekchilik endi bu yog'i. Noila opa, ha. Bu qizni tezroq uyingizdan daf qiling. Ha, ertaga sovchi kelsa o'zingiz erga berasizmi? A uni mebeli bor, sarpa surug'i bor, sizga zarilmi? A katta qizingizni uzatib ko'zingiz ochilmadimi? Qiz uzatishi o'zimi? Voy voy. Kamiga bu yoqda devday o'g'lingizni uylantirishingiz kerak. Hali boshingizda ancha muncha qiladigan ishlaringiz bor, opajon. Bu haqda o'ylamayman. Juda soddasiz-da, Noila opa. Juda soddasiz. Ey, ichimni qizdirmasdan gapirsang-chi, nima gap? O'rtoq, bilasan. Birinchi turmushim bilan hayotimiz bo'lmadi. Ayolim birozgina tantiqroq, to'qlikka sho'xlik qiladigan noshkur bo'lib chiqdi. Qaynana qaynataman hayotimizga aralashib, xullas oxir ajrashdik. O'shanda menimcha men ayol kishini tushuna olmasam kerak deb o'ylagandim. Og'ayni, endi bu sinovda hayotda nimalar bo'lmaydi deysan? To'g'ri. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri aytasan. Xullas oxiri o'ylab uylanish qaroriga keldim. Bu yaxshi, zo'r bo'pti. Oyna yolg'iz bo'lmaysizlar, ularga ham sherik bo'ladi, ha? To'g'ri aytasan. Hammasi yaxshi bo'ladi, xolos. Aytgancha, kelin bola tayinmi? Ha? Tanlagan bo'lsan? Yo, tanlash o'raymi, ha? Yo'q. Aynan shu masala bo'yicha sen bilan maslahatlashishim kerak deb chaqirgandim. Men bilan? Men bilan qanaqa maslahat? A quloqim senda, xo'p. Nima yordam? Og'ayni. Seni Dilaromga sovchi qo'ymoqchiman. Hazillashyapsan? Yo'q. Hozir hazillashadigan payt emas. Niyatim jiddiy. Yotish. Men og'ir yuk bilan bu yerga chiqsam-u, sen yotibsan. Bu nima qiliq? Ishlarimni qilib bo'ldim. Biroz charchagandim. Ko'zim ilinibdi. Ha, bu uyda nima ish bor ekan o'zi? Daradashda ishlamasang, menga o'xshab kolxozda haligi ketmon chopib, o'tin yormasang, sigir sog'masang, nega charchading? Nega charchading? Umuman men senga charchadim. Men sendan charchadim. Dangasaligingdan charchadim. Hammasidan charchadim. Ket, ket ko'zimga ko'rinma. Yangi yo'qol. Nima deganingiz? Men qayerga boraman? Kotxonangga borasan. Tog'ayningga borasanmi? Qayerga borsang bor. Jonimga tegdi. Jonimga tegdi. Ket, ket, ket. Yangi. Hoy. Nima qildim? Qayerga boraman endi? Og'ayni,
Nima deyotganingni bilyapsanmi o'zi? Ha? O'rtoq. Seni ham yaxshi tushunib turibman. Dilorom hali yosh qiz, turmushga chiqmagan. Men bo'lsam uylanib ajrashganman. Lekin Dilorom o'zimizni ko'z oldimizda o'sdi. Odobli, tarbiyali, yaxshi qiz. Men uni baxtli qilishga va'da beraman. O'rta, ochig'i sendan bu gapni kutmagandim. Kamron, esingdami? Sen uni o'zingni siningdek yaxshi ko'rib, kimdir uni xafa qilsa, borib mushlashgacha borarding. Xo'p, hozir ham yaxshi ko'raman, Dilshod. Uni nuqsoni borligidan xabaring bor-u? Salgina duduqlanib gapirishni aytyapsanmi? Kamro, menga bu kamchiliklarni umuman qizig'i yo'q. Tushunyapsanmi? Qizig'i yo'q. Menga Dilaromni ko'ngli pokligi, uni to'g'ri so'zligi muhim. Tarbiyali, yaxshi qiz-ku. Menga ko'proq mana shu narsa muhimroq. Nuqsoni qizig'i emas. Men senga ishonaman. Meni xavotirga solayotgan boshqa narsa bor, boshqa masala bor. Tushuntiribroq gapir, nimani aytyapsan? Xo'p. Senga ku ishonaman. Lekin onang Dilaromni kelin qilarmikan? Ana shu masala bor. Ikki dunyoda ham rozi bo'lmaydi. Qo'y o'zingni qiynama, o'rta. Bu masalani menga qo'yib ber. Ota-onam bilan o'zim gaplashaman. Do'stim, bu mavzuni yop. Kerak emas. Yo'q. Boshqa yaxshi qizlar bor. Dilaromni tinch qo'ygin. İki dünyada hem ota-onang xo'p demaydi. Kamron, sen menga ishon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bilmadim. Hali ham o'tiribsan. Yig'ishtirdingmi narsalaringni? Kimga anqayib o'tiribsan? O'g'limgami? Yo'q, o'g'limga qaramaysan. Bor narsalaringni. Bilmayman, qayerga borsang bor. Qaydamiz? Jonimga tegma. Endi bor. Bor, ket. Yo'q, yo'q. Ket, bilmayman, hech narsa. Ket. Ket, ket. Iltimos, qaydamiz? Bilmayman, bor, ket. Bor, ket, yo'qol. Yenge oji. Yenge. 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 Oyjon. Dilorom. Men keldim. Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Dilorom, olib qo'yaman mana. Dilorom ko'rinmaydi. Xonasidami? Xonasida emas. Qayerga ketdi kech bo'lganda? Bilmayman. Darrov borib mashinangni olib kelmoqchimisan? Ovora bo'lma. Dilorom endi biz bilan yashamaydi. Bu nima deganingiz? Tushunmadim, nimaga yashamaydi? Qayerga ketdi u? Kech bo'lganda. Iltimos, u haqda boshqa gaplashmaylik. Boshim g'uvillab turibdi. Oyi, tushunmadim. Dilorom qayerga chiqib ketadi bizdan? Boshqa hech kim bo'lmasa, qayerga borishi mumkin? Oyi, biror gap bo'ldimi? O'rtalarda nimadir o'tdimi? Hech nima o'tgani yo'q. Oyijon, meni yuragim misqimay, nimadir bo'ldimi? Ochiqroq gapiring, iltimos. Men uni uydan haydab yubordim. Oyijon, sizda muhim gapim bor. Voy. Qanaqa gap? A gapir. Voy, qo'shnijon. Sizga kelin topib qo'ydim. Voy. Rostdanmi?
Hatta tezroq uni menga manzilini berundi. Ertaga yo'q, yengchi borib sovchilikka boraman. Siz uni juda ham yaxshi tanisiz, Oyjon. Yo'g'e. Haligi Dilorom bor-ku. Tinchlik moy? A? Qaysi Dilorom? Dilorom Kamron o'rtog'im singlisi. Voy. Voy. Jinnipini bo'lib qoldingmi? Nimalar deyapsan? Oyi, turmush masalasi bo'lsa, men siz bilan hazillashayotganim yo'q. Dilaromga uylanmoqchiman. Hoy bola. Ikki quloqingga eshitib ol. U qizga ikki dunyoda ham uylanmaysan. Eshitdingmi? Nega bunday deyapsiz? O'sha tagi zoti past. Tagi zotini tayini bo'lmagan yetimcha oqsoq qizga uylanasanmi? Nega uni haqorat qilasiz? Axir Dilarom yaxshi qiz bo'lsa, siz ham manam uni yaxshi bilamiz. Ha? Yaxshi bilaman. Juda ham yaxshi bilaman. Kamron bilan qo'l ushlashib, bir-biriga termilib kelyotganlarini ham yaxshi bilaman. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Oyi, qattan oldingiz bunaqa gaplarni? Bo'lar bo'lmas gaplarni gapirmasangiz-chi, oyi? Ko'p gapirma. Axir Kamron uni o'z singlisidek ko'radi-ku. Qolaversa, bu mavzuda biz Kamron bilan ham gaplashib oldik. Nima? Voy! Voy! Sen hali ular bilan ishni bitirib, eng oxirida menga aytyapsanmi? Eng oxirida onangga xabar beryapsanmi? Faqat meni aytganimni qilasan. Eshitdingmi? Men aytgan qizga uylanasan. Oyi. Uydan haydab chiqardim kizman. Nima uchun? Nima uchun? Ha? Endi u biz bilan yashamaydi. U bo'yiga yetgan qiz. Sen esa uylanmagansan. Ko'p uydan haydab chiqarishingizga biror sabab bormi? Ha? Aytyapman-ku, u bo'yiga yetgan qiz, sen uylanmagansan, butun mahalla sizlarni gapiryapti. Men bu isnodga chidolmayman, chidolmayman. Shuning uchun men uni haydadim uydan. Haydadim. Ey oyijonim, ey. Ana shu bo'lar bo'lmas mish-mishlarga, bekor chiquvchilarning gapiga ishonib yuribsizmi? Axir u meni singlim bo'lsa. Qanaqasiga singling? Qanaqasiga singling? Amakining qizi u. Xo'p. Qachon ketdi? 3-4larda. To'xtabsiz. To'xta, qayerga ketyapsan? Siz qilgan o'sha xatoni to'g'irlashga oyi. Rahmat sizga. Buncha o'jar bo'lmasa bu bola endi nima bo'larkin, nima bo'larkin? Hey, menga qara. Sen nimaga o'sha oqsoqqa duduqqa ko'z tashlab yuribsan? Uyalmasdan uyating bormi? Bir g'ururing bormi? Ozgina bo'lsa ham erkaklik g'ururing yo'qmi? Ha? Ey, u qiz bizning oilamizga munosib emas, o'ylab ko'rdingmi? O'ylab ko'rdim, oyi. Aynan shu o'ylab ko'rganim uchun Abdulloromga uylanmoqchiman. U sizga munosib kelin bo'la oladi, oyijon. Bilib qo'y. Sen ikki dunyoda ham u qizga uylanmaysan. Eshitdingmi? Ey, seni ishing jiddiy ish bo'lsa. Oyi, ishim jiddiy bo'lsa, nima qildi? Mana u ko'nglim bilan bog'liq emas-ku. Oyijon. O'zim turmush quradigan insonimmi? O'zim tanlayman. Voy yuragim. Voy. Voy. Voy, endi nima qilaman? Voy xudoyim. O'zi birinchi kelindan kuyganim kammidi, a? Meni yana nima tiriklayin go'rga tiqmoqchimisan? Shuning uchun men uylansam, faqat shu qizga uylanaman. Hay bola, qaysarlik qilma. Sen esingni yeb qo'ygan bo'lsang, men esimni yeganim yo'q hali.
Demek sizge mani kalbim muhimmasa şunaqa mı? O kız yetimçe. Tak tugunu tayını yok. O senge mas emas. Bizi ailemizge mas emas. Ben sizi düşündüm. Eğer Dilaram bu uyga kelin bo'lib kelmasa-kan, meni ham bu uyda ko'rmaysiz. Ey menga qara, agar shu qiz shu uyga kelin bo'lib kirarkan, men sendan rozi emasman. Eshitdingmi? Rozi emasman. Unda meni ham bu uyda ko'rmaysiz. Ketadigan bo'lsang, yaxshi, eshikni orqasidan yopib ket. Qaysar. Voy, endi nima qilaman? Endi nima qilaman? Voy shura. Choydan ich. Oğlum. Senga bir ikkita qizlarni topib qo'ydim. Mana bu qiz Niginaxon ekan. Tikuvchi ekan, yoshi 30 da. Lekin u 30 ga kirganga o'xshamaydi, qaragin. Mayli, bu yoqmagan bo'lsa mana bunisini ko'r. Parizoda ekan, o'qituvchi ekan. Ismi jismiga mos, qara chiroyliligini. Oyi. Nima siz ustimdan kulyapsizmi? Voy. Nima ustingdan kulaman? Axir men sizga qarorimni aytdim-ku, oyijon. Ey! Menga shu qaroring umuman yoqmadi. Eshitdingmi? Ikkinchi qizi nomini tilingga olmagin. Oyijon, men bir narsaga tushunmayapman-da. Nimasi yoqmayapti sizga, Dilaromni? Birozgina oyog'i oqsaganligimi? Yoki yana biror bir sababi bormi? Ey bola, undan ham battari bor. Ha, uni Kamron bilan aloqasi bor. Oyi, bunaqa bo'lmagan gaplarni gapirib, gunohga botib yurmang, oyi. Voy, voy, voy. Men yolg'on gapiryapmanmi? Nima deganing bu? Oyi, ha, Kamron Dilorom makasi bo'lsa, unaqa noto'g'ri yomon xayollarga bormang-da. Ey, ovozingni o'chir. Sen ishxonangda boshliqsan. Bu uyda men aytganim bo'ladi. Tushundingmi? Oyi, mana bir marta kuygan bag'rimni yana qaytib tilmang, iltimos. Shu uylanadigan men bo'lsam, uylanadigan insonimni o'zim tanlay qolay, oyi. Dilorom o'zimizni ko'z oldimizda o'sgan qiz. Uni siz ham juda yaxshi taniysiz. Oyijon, men Dilorom vafodor, yaxshi ayol bo'lishiga ishonaman. Sizga ham yaxshi kelinlik qila oladi, oyi. Iltimos, oyijon. Keling, Dilaromni ochiq ko'ngillik bilan qabul qiling. Qidirmagan joyim qolmadi. Hech qayerda yo'q. Bekor izlabsan. Topib kelganingda ham ostonadan kirgizmasdim. Oyi, bu nima deganingiz? Dilorom baribir shu yerda yashaydi. Sen hali shu qizni deb o'z onangdan voz kechmoqchimisan? Tuqqan onangdan voz kechmoqchimisan? Mayli. Aytgancha, oyijon, sizga zo'r yangiligim bor. Qanday yangilik? Yaxshi yangilik, yaxshi yangilik. Qo'shnimiz Dilshod, do'stim bor-ku. Dilaromga sovchi qo'ymoqchi. Bunga nima deysiz? Nima? Ha? Qanaqasiga?
Ne şuna kası ki? Mesara bana oğlu Dilşat mı? Kuddu uşa Dilşat bay. Onacan, nasip kısa uzatamaz ikeramız Dilaram'la. Çünkü hazırca kirin. Şu yerde yaşa, yaşasın. Vaktinçe bu seyir. Uşan da kutulaz. Ha bayıcan? Bayıcanım, sizi yakış kurama. Gerçemey. Miyasar, kızımız yumurla geldi ku. Şimdi gelin kılaman dedi mi? Ben hata uyladım ikine. Şu Dilaram hakkı da na doğru fikirge barıp koydum şekilli. Topa, Dilşat unga rastlanam uylanmakçı. Dilşat'ını bilemem. Aytganidan qaytmaydigan bola. Aytdimi bajaradi. Xuddi otasiga o'xshaydi. O'g'limga ota tarbiyasini bera olmadim. Ajrashmaganimda balki bunaqa bo'lmasmidi. Endi nima qilaman? Yüreklerim sıkılıp gidiyordu. Kamron? Oyum, Dilaram uydan çıkarvordilar deysen mi? Korbiysen mi orta? Düşünmedim. Kanak kılıp buna kabulü şümkün. Nime yemenge vaklıyor aitmediyle. Şimdi nime? Ayım be, bu kılıklarına hemen avaza kılışım gereği mi? Ben senge hemen basman! Uzur, keçer orta, biraz kızışıp gittim. Ya hemen joyda, seni orduyunda bugün deyem şuna kıyam bolardım. Hop, ki, oylap koruyelik, katta buluşum mümkün, kayırgi barışım mümkün. Şunu bilmeyapman de, bilmeyapman. İzlemegen cahayım kalmadı, kıdırmegen cahayım kalmadı. Dugonasını yügeyim bardım. Şunarlıyım. Hama tanı şu yüge bardım, yok, hiç yerde yok. Çünkü senge haber verdim orta. Demek, zudlik bilen, kıdırı bölümüge haber veriş geri. Yok yok orta, bana kimiyeli. Çünkü, Dilaram'ı ar namusu onu geleceği hemen biliş geriymez orta. O bazı olup gitmesin. Orta, bu ne dedi geni? Dilaram'ı ar namusu kelajagi bu meni ham shanim-ku. Yo, senga ishonaman. Demoqchimanki, vaqt ketmasin. Mayli, ko'pchilik xodimlar bilmasin, o'zining yaqin insonlariga xabar berib, tezroq vaqt ketmasin, topaylik. Bilmadim, Dilaram hozir qaysi ahvolda, qayerda yuribdi. Tushunarli. Bo'lmasam, vaqt ko'p yo'qotmaylik. Men hoziroq ishga kirishaman. Bo'ladi. Bo'pti. Biror bir yangilik bo'lsa, senga albatta xabar beraman. Albatta, xabarlashib beramiz. Lekin ko'nglingni xotirjam qil, uni albatta topamiz. Men senga ishonaman, o'rta. Bo'pti. Xo'p, rahmat. Noilaxon. Meni umrim tugab boryapti. Qizim Dilaramni sizga qoldiryapman. Iltimos, unga g'amxo'rlik qiling. Qizim nogiron, bilasiz. Uni yolg'izlatib qo'ymang. Men sizga ishonaman. Siz ham onasiz Dilaramni bu dunyoda. Sizdan boshqa hech kim qolmayapti. Agar unga mehr bersangiz, men qabrimda ham tinch yotaman. Noilaxon, iltimos, qizimni bolangizdek qabul qiling. Osijon, kechiring opajon. Men vasiyatingizni bajara olmadim. Dilaramni haydab chiqardim. Men qizimni bolamni ko'nglini topa olmadim.
Kimdir g'ibatiga, mish-mishiga quloq soldim. Afsusdaman. Afsusdaman, opajonim, afsusdaman. Noyla opa. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Noyla opa. Haliga nima deyishni ham bilmayman. Tinchlikmi? Ha, haliga Noyla opa, meni kechiring. Dilorani nohaq ayblabman shekilli. O'g'lim Loramni yaxshi ko'rar ekan. Uylansam faqat shu qizga uylanaman deb turib oldi. Nima? Nimasini aytasiz? O'g'lim Loramni chindan ham yaxshi ko'rar ekan. O'zi birinchi turmushidan baxti bo'lmagan edi. Bir tanishimning qiziga uylantirgan edim. Endi bu gal baxtini o'zi topsin dedim. Qaytarmoqchi bo'ldim, ko'nmadi. Uylansam faqat Dilaramga uylanaman deyapti. Dilshodjon yaxshi yigit o'g'lingiz. O'g'lim Kamron bilan do'st ular. Lekin Dilaram hozir yo'qolgan. Nima deyishga ham hayronman. Opajon, yig'lamang. Xudo xolisi topiladi. Mana ko'rasiz. Topiladi. Oyi! Oy. Oyi! Voy, Dilaram topildi. Topildi. Kamron rostdanmi? Dilshod topdi uni. Qani? Dilaram, kel. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolajonim. Bolajonim. Bolajonim, kechir meni. Kechir meni, bolajonim, kechir. Qayerlarda eding, bolam? Dugonam dadasinikida oshxonasida ishladim. Och qolgan dursin-a. Yanga, men onangga va'da bergandim, senga onalik qilaman degandim, lekin qila olmadim. Kechir bolajonim, kechir. Yanga, men sizdan xafa emasman. Yig'lama. Qizim, jon qizim, go'zal qizim. Meni ham kechir. Xo'pmi? Iltimos. Men ahmoq ana kuni seni Kamron bilan birga ko'rib, yomon fikrga boribman. Meni kechir, bilmasdan yomon gaplar tarqatib qo'yibman. Pushaymonman. Oy qizim. Mayli. Oxiri yaxshilik bilan tugadi-yu. Ha qizim. Ha. Bolajonim, qizalog'im. Onangga onalik qilaman deb va'da bergandim. Va'dam ustidan chiqa olmadim. Mani kechir bolajonim. Kechir jonim. Sizlarga qo'yib bersa, ertalabgacha kechirim so'raysizlar. Yig'laysizlar. Xursandchilik kuni. Dilaram topildi. Nima, hamma yig'lab kechirim so'raydigan kun bu? Voy. Nimaga endi yig'laydigan kun bo'lar ekan? Nimaga yig'larkanmiz? Endi yig'i yo'q. To'g'rimi, opajon? Bundan keyin faqat xursandchilik bo'ladi. Chunki Xudo xolisi tez kunlarda qizim bilan Dilshodjonni to'yini qilamiz, a? Qo'shnijon, Mehsarxon, ahali sovchi bo'lib chiqing. Qizimni qo'lini so'rang. Ha, men bir bas o'zimni tarozga soling. Voy! Ha, rozi bo'ling. Ha, rozi bo'ming. Nima bo'lardingiz, rozi bo'lasiz-da, a? Bolajonim. Assalomu alaykum.